Do'stlar, hozir bitta zavodga keldik. Printerlar chiqarar ekan. Bu zavod Shanxayda o'zida joylashgan ekan. Ko'rib turgan narsalarni mana printerda chiqartirdi. Hozir yana qilib qo'yishadi. Bu dekoratsiyaga ekan. Birinchi printer qo'yib, keyin orqasidan laminaturalar ekan. Bundan tashqari bu zavod telefonlarga mana bunaqa rasmlarni printer qilar ekan. Narxi 1 sent dedi. Print nima qilishi ko'rib turibsizlar, mana bu pomadaga bo'lgan narsalarni ham print qilar ekan. Undan tashqari mana kechqurun yonadigan, bizga yoqqan narsasi sumkalarga print qilib beramiz deyapti. Bu ham juda arzon, lekin shu 5 yuan, 3 yuan atrofida bo'ladi deyapti. Nima shakli va razmeriga qarab. Zo'r zavod ekan, Shanxayda joylashgan ekan, eng zo'ri, boshqa shaharga borib o'tirish kerak emas. Hamma narsa UV printer ekan. Hozir kontaktlarini olamiz, bazaga qo'shib qo'yamiz.